Tadbirkorlik otamizdan, ota kasb, dadamiz savdogar bo'lishgan, onamiz savdogar bo'lishgan. Unda yoshligimizda kuni intervyuda aytib o'tdik, yana aytib o'tamiz, shu 10-12 yoshimizdan shu bozorga chiqib, Qo'qonda oldin Lesopark degan bozor bo'lgan, hamma bilishadi, yangi bozor bo'lgan, o'sha оптом bozor bo'lgan, o'sha hammasida tadbirkorlik sferasida umumiy jihatdan shu faqat shu pulni pulga qo'shib katta Yoshlikdan demak, yoshlikdan ota-onani yonida yurganingizda. Shakllangan bo'lgan, ko'p yillar davomida rosa ko'p tajribaga egamiz tadbirkorlik sohasida. Tadbirkor bo'lganda bir soha bilan cheklanmaydi inson. Soha bilan cheklanib qolsa, unda o'sish bo'lmaydi. Unda xilma xillik bo'lishi kerak. Zamon talabiga asosan qaysidir paytda qaysidir biznes rivojlanadi. Zamon kelganda ishlab chiqarish rivojlangan, zamon kelganda import mahsulotlarni olib kirish rosa rivojlangan, zamon kelganda eksport rivojlangan. Hozir endi O'zbekistonda asosan qurilish yo'nalishi rivojlanyapti turgan. Qaysi sohada og'riq bo'lsa, qaysi sohada taqchillik bo'lyapti turgan bo'lsa, o'sha soha rivojlanaveradi. O'shanga biz hozir umumiy jihatida o'zimiz va komandamiz hammamiz bir jihatlikda kirishdik. Zo'r. Bu Abu Dabi restorani menimcha Qo'qon shahridagilarda ko'p ko'rgan bo'lsa kerak, ko'pchilik. Qachondan beri ishlaydi bu? 4 yildan beri, 3,5 yil, 4 yildan beri faoliyat yuritadi. Bunda o'sha intervyuda aytib o'tganman, Abduvohidjon ukam va do'stlarim bilan birga hamkorlikda yurg'izdiramiz. Hamma tizimlarimizni birga. Zo'r.